Assalomu alaykum hurmatli hamkasblar, xaridorlar. Charchamayapsizlarmi? Hammalarning ishiga rivoj. Xo'p, bugungi video obzorlarimizda ikkita filtr sistemamizni. Hop, ko'pchiliginglar mana bu videoni ko'rgandirsizlar. Mana shuni salbiy tezlashtiramiz. Shular suvdan toza suv chiqargan videosi. Ishiga mana toza suv yig'ib. Xuddi shunaqa filtratsiya sistemasi bizning o'zimizda ham bor. O'sha arqonga o'xshab turgan narxlari mana bunda akkuratni yig'ilgan ishlatgan ichida qolib turadi. Bu kanaldan suv olasizlarmi, skvajin suvlari oladimi? Bemalol suvlarni qumlardan, musorlardan, loylardan himoya qilib bera oladi. Hop, bu filtratsiya sistemamizning ishlash tartibi bu joydan kiradi. Bu yerdan toza suv chiqadi. Endi mana bu faqat zagrushkada yechib o'rnatishdan oldin bu joy kanalizatsiya. Shu qumlar o'shadan tushib ketishi uchun mo'ljallangan. Buni bizda ikki xil varianti bor. 8 tonnagacha hamda 15 tonnagacha bo'lgan variantlar. Marhamat, agar zakazlar bo'lsa